Assalomu alaykum. Bugungi o'rganadigan asarimiz etyud pyesa. Kompozitor Holzfalsk. Temp подвижный, ya'ni harakatchan. Asarimiz replikantlarda yozilgan. Kaltolda belgi yo'q. Demak, asarimiz do major tonaligida yozilgan. O'lchov 4:4. Asarimizda dinamik belgilardan mezzo forte mavjud. Shtriklardan liga bor. Asarimizda nimchorak, chorak, yarimtalik va to'la notalar bor. Asarni ijro etib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.